g'alati sep. Shukr yurtda to'qchilik, to'lmoqda el karmoni. Shundanmi bilmam keldi, yasang yasan zamoni. Bu to'g'rimi, xatomi, qaydam Alloh biladi, negadir hammani zo'r kiyingisi keladi. 90 yoshli kampir ham chetdamas bu xatodan ko'ylak kiygisi kelar, yangi chiqqan matodan. O'zi eski bo'lsa ham, tursa ham ki qiltillab, ayol ayol ekanda yursam dedi yaltillab. Insonga har yoshda ham yarashar yangi libos. Qaniydi qalblarni ham bezatolsak shungamas. Ba'zan bir kitob uchun qizg'anamiz 3000 ni. Ko'ylak yoqib qolsa-chi, sarf qilamiz 100 000 ni. Ana o'zimdan qiyos. Qishga to'nim 4 dan ko'ylagimni sanasam oshib ketar 10 tadan ro'molim ko'p behisob kamzir ko'p qishqiroqga hammasini kiygim kelar bergim kemas birovga ortig'ini yig'son qil der bir ovoz yurakda nimaga deyman axir hammasi ham kerakda to'r ko'ylak restoranga to'ylar uchun 4 tasi kelin salom challarga kiylar 9 tasi ana boya aytdim-ku hech biri turmas bekor hammasi ham kerakli hammasini o'rni bor Opam dedi, inson, shu turishda ketmagin, darda hasrating kiyim, o'limni ham eslagin. Opam to'g'ri aytadi, qomayinda uyatga, do'konma do'kon chopib, sep yig'dim oxiratga. 10 ta ko'ylak sotib oldim, bozor mazor bir rovga, 2 ko'ylak g'assolu, 2 ko'ylak go'rkovga. 4 tasini men o'lgach, sandig'imdan topishar, barim patsvet qilib, tobutimga yopishar. Bozorlarni aylanib, topdim qimmat bahosin, kafal likka surtniyam oldim allam balosin Voy voy tobut yopqichim bo'ldi rosa qiyomat. Sar ipakda tikilgan allaqanday bir oyat. Agar shu oyat bo'lsa, qurt qumisqa teymasmish. Kafanni ham o'shanda kuyam yemasmish. Tobutimni ko'rib ham dushmanlarim o'lvarsin. Gapdagi o'rtoqlarim ko'rishib fah devarsin. Aytganday kafanni ham men 15 ta qilaman. Birinchi kun 3 tasim almashtirib kiyaman. Birini tobutga kiysam Boshqa biri lahatga, birisi munkar nakir kiradigan soatga. Qiyomatgacha toykay bir kafanda yuraman. Biri chilsa birin almashtirib turaman. Aytganday so'roq savol bo'larmish albatta. Pasportimni seriyasini so'rasalar kerak-da. Karimova marhabo. SA 1790. Yodlab oldim, ko'z yumib aytib beraman oson. Bilib qo'ysin opam ham, kim uzoqni ko'radi. O'limni eslab turish ma'munaqa bo'ladi. Qoyilmisiz men qanday tadbir Kerman, xushyorman. 2 sandiq sep bilan oxiratga tayyorman. G'alati sep.